meni asabimni buzish uchun hatto o'lishdan ham tap tortmaydi. Bu nimasi? U yosh bolaga o'xshaydi. Nima, u buni kundalikda bo'lyaptimi? Ko'ngli tusagan narsani qilaman deb o'ylaydi. Direktor Jon. Nima? Nega menga qarshisiz? Nega ko'zlaringizni qimirlatyapsiz? Bu nimasi? Nima? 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 Erginam, balki gaplashib olarmiz? Gaplashib bo'ldik deb o'ylagan. Albatta yo'q. Ah! Men spektakl ustida ishlashga ketishim kerak edi. Janob Park qayerga? Yaxshi yetib oling, janob Park. Gaplashib olinglar, sizlarni yolg'iz qoldiraman. Bu nima? Bu qurbaqami? Bu juda ham chiroyli. Qurbaqa, gul, jo'ja. Erginam. Meni erjonim deb chaqirishing meni qo'rqitadi. Nima deding? Hech narsa.